Videoda ko'rib turganingiz qochayotgan bu odam 31 oktyabr kuni Nyu-Yorkda 8 kishi hayotiga zomin bo'ldi. Ijaraga olingan pikapda yo'lakdagi piyodalar va velosipedchilar ustiga yurgan haydovchi Reuters ma'lumotlariga ko'ra 29 yoshli o'zbekistonlik Sayfullo Soyipovdir. Nyu-Yorkning quyi Manhattan mintaqasida 8 kishini o'ldirib, 10 ortiq kishini yaralaganidan keyin u qo'lida paintball quroli va pnevmatik to'pponcha bilan voqea joyidan qocha boshlagan. Politsiya uni qornidan yaralab hibsga olgan. Ayrim xabarlarda gumonlanuvchi o'z hujumi Islom davlati terror guruhi nomidan amalga oshirganiga oid yozuv qoldirgani aytiladi. Ozodlik manbalari 2010 yildan beri AQShda yashayotgan Sayfullo Soyipovga o'ta agressivligi bilan ajralib turadi deya ta'rif berdilar. Seshanba kungi hujum Nyu-Yorkda egizak binolar qulaganidan beri amalga oshirilgan eng qonli hujum ekani aytilmoqda.